Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Idi sharifi Ramazon hammalaringizga muborak bo'lsin. Tutgan ro'zalarimizni Alloh o'z dargohida qabul qilgan bo'lsin. Bilib bilmay qilgan gunohlarimizni Alloh o'zi afv etgan bo'lsin. Birodarlar, mana qishloqdoshlarimiz hammasi to'da bo'lib, uyma-uy har bir uyga duo qilib hayıtlab yurimiz. Musofirda yurgan yigitlarim shunday kelib, qishloqlarda kelib hayıtlab yurish hammaga nasib aylasin. Kelasi ro'zalarda ham shunday aylanish nasib qilsin. Videolarimizni qo'ldan kelgancha podelitsiya qilib like'larni bosib qo'yingizlar. Hammalaringizga shunday hayıtlab yurish nasib etsin. Barodaray aziz hammatonga Idi fitri Ramazon qat'iy tabrik meramayim. Idi sharifi fitri Ramazon muborak bo'lsin. Do'stoni aziz, zinda bo'shing, sog'lom bo'shing hamma vaqt. Ana xursandimki shimo bakanal Islombek Sultanat ba hamma vaqt qatnashgan ekan, daskirim ekan. Rahmat kalom barodaray aziz. Kattadan katta rahmat birodarlar, qo'ldan kelganicha harakat qilib sizlarga yangiliklardan ilinib boramiz. Mana bu bizning qishlog'imizning odamlari. Mana shu yer bizning qishlog'imiz G'arovoti 4-kanal degani mana shu kanal bizning qishlog'imizning nomi 4-kanal bo'ladi shu yer. Barodar aziz mo ay G'arovoti ay Chorum kanal beshim ina kanalloy mo nami kanal nomish raftagian nami qadi ko'cha va qadi kanal nami qishloq dur raftagian qishloqi mo hamijada az barodar aziz zinda bo'shin va salomat bo'shin. Idi sharifi Ramazon muborak bo'lsin. Mana Idgardagi karda gashdem hamma kasa. Like bazaning. Daskiri va dastatishni shava. Zinda bo'shin va salomat bo'shin barodar aziz. Hammalaringiz jonlaringiz omon bo'lsin. Yana bir bor muborak bo'lsin. Mohi sharifi Ramazon. Hayitlaringiz muborak bo'lsin. Hayt. Ana shu yer bizning qishloq. Siz qamaysiz, amak, qamaysiz. Ana shunday qilib hayıtlab yuribmiz. Inshaalloh musofirda yurganlarga ham nasib qilsin. Jonlaringiz omon bo'lsin.